Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari va bo'lajak yangi obunachilar. Bugungi video rolik orqali sizlar bilan birgalikda sarmoyasiz tarzda 5 ga yaqin kriptovalyutalar ishlash to'g'risida gaplashib o'tamiz va Telegram kanalimiz orqali barcha sayt manzillari va boshqa ma'lumotlarni kuzatib borishingiz mumkin. Birinchi proyektimiz esa Ethereum proyekti orqali daromad ishlaymiz. Video davomida siz shuningdek biz ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan valyutalarning narxi hozirda qancha ekanligini ham bilib olasiz. Pastki bo'limda esa har soatda bonus olib ishlaydigan imkoniyat ko'rsatib o'tilgan. Bu yerdan esa Powernode tugmasini tanlovchimiz bilan tasodifiy raqamlar orqali daromad taqdim etiladi. Kuzatib borishingiz mumkin. Biz 11 Ethereum satoshini ishlab oldi. Shunday qilib har soatda daromad olish va ishlash imkoniyatlariga egamiz. Yuqorida esa qaysi raqam mana shu pastki bo'limda tushadigan bo'lsa yonidagi daromadlarga ega bo'lishimiz mumkin. Juda ham oddiy daromad ishlash imkoniyatlari bor. Boshqalarini ham imkoniyatlarini ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Deyarli bitta proyektdagi barcha funksiyalar boshqa proyektlar bo'yicha ham ko'rsatib o'tilgan. Barchasidan foydalanishimiz mumkin. Keyingi proyektimiz esa Litecoin ishlaydigan proyektlar qatoriga kiradi. Bu proyektimizda ham esa biz har soatda bonus olib daromad ishlashimiz mumkin. Savollarga javob berib ishlashimiz mumkin. Pastdagi tugmani tanlab o'tishimiz bilan tasodifiy raqamlar orqali daromadlar taqdim etiladi. 169 Litecoin satoshini ishlab oldik. Shu ko'rinishda ishlashda davom etamiz. Pastda esa boshqa ma'lumotlar ko'rsatib o'tilgan va shuningdek savollarga javob berib daromad ishlash to'g'risidagi ma'lumotlarni ham o'zi ko'rsatib o'tadi va biz promokodlar va sayt manzillari orqali ham daromad ishlashimiz mumkin. Buni esa Bitcoin sayti orqali ko'rsatib o'taman. Esa bunda ham har soatda bonus olib daromad ishlash imkoniyati mavjud. Pastdagi tugmani tanlab o'tishimiz bilan tasodifiy raqamlar aniqlashni boshlaydi. Ba'zi birlarda esa captcha chiqishni boshlaydi. Shu captchadan o'tganimizdan so'ngra daromadlar taqdim etiladi. Qayiqlar, ya'ni lotkalar qayerda bo'ladigan bo'lsa, shularni tanlab o'tishimiz so'ralmoqda. Barchasini tanlab, pastdagi Gotova tugmasini tanlab o'tishimiz bilan ma'lumotlar tekshiriladi va generator hozirda ham ishlamoqda va biz ko'rsatilgan 2 satoshini ishlab oldi. Yuqorida vaqt ketishini boshlagan, buni ham hozir ko'rsatib o'taman. Mana vaqt ketishda davom etmoqda. Biz bu vaqtni yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Twitter tugmasini tanlab o'tib, vaqtni cheklab qo'shimcha yana satoshlar ishlab olishimiz mumkin. Bunda bizni o'zi yaratgan Twitterdagi sahifasi yordam beradi. Twitter sahifasi orqali har kuni yangi promokodlar qo'yib boriladi. Shu promokodlarni foydalanib barcha video davomida ko'rsatib o'tgan saytlarimizga qo'yib o'tadigan bo'lsangiz, barchasi qabul qiladi. Buni ham birozdan so'ngra kuzatib o'tamiz, kiritamiz va yonidagi tugmani tanlovchimiz bilan promokodni srogi, ya'ni muddati o'tmaganligi tekshirib ko'riladi. Muddati o'tmagan bo'lsa qo'shimcha bonus olish imkoniyati yana bir bor beriladi. Kuzatib borishimiz mumkin. Vaqt yo'qolgan pastdagi tugmani tanlab o'tamiz va keyingi daromad ishlaydigan imkoniyatga egamiz. Qo'shimcha 2 satosh ishlab oldi. Shunday qilib daromad ishlashda davom etishingiz mumkin. Sayt manzillarini yozib qoldirgan vaqtimizda esa eng oxirgi bo'limda esa saytlarni daromad to'laydigan yoki to'lamaydiganligi to'g'risidagi forumni yozib qoldiramiz. Shu forumda esa siz boshqa daromad ishlamoqchi bo'lgan saytlarni tekshirib olishingiz mumkin. Forum orqali juda ham ko'plab fikrlar bildirilgan, natijalarni shu bo'lim orqali olib borishingiz mumkin. Keyingi daromad ishlamoqchi bo'lgan proyektlar bo'yicha ham ko'rsatib o'tamiz. Ba'zi birlari desa deyarli barcha funksiyalar bir xil, chunki bitta admin tomonidan taqdim etilgan saytlar. Bunda ham pastki bo'limni tanlab o'tamiz va bonus olish imkoniyatiga ega hisoblanamiz. Birinchi marotaba bonus oladigan bo'lsangiz, albatta promokodlar orqali o'tishingiz mumkin. Hozir esa captcha ko'rsatib berilmoqda. Captchadan o'tishimiz shart. O'tmaydigan bo'lsak daromadlar taqdim etilmaydi. Suratlarni tanlab o'tganimizdan so'ngra Gotova tugmasini yana bir bor tanlab o'tishimiz bilan daromadlar taqdim etiladi. Biz ko'rsatilgan miqdordagi USD coin ishlab oldik. Yuqorida kopya qilib olgan promokoddan foydalanishimiz mumkin. Bu yerga o'sha birinchi kopya qilganimizni tanlaymiz va Always tugmasini tanlab o'tishimiz bilan tekshiradi. Asosiy sahifaga o'tishni talab etamiz.
pastdagi tugmani ko'rishingiz mumkin. Vaqt yo'qolgan va biz keyingi miqdordagi daromadlarga ega bo'lishimiz imkoniyatlari mavjud. Tekshirmoqda va daromadlar bir ozdan so'ngra bizga taqdim etiladi. Deyarli shu ko'rinishda daromad ishlashda davom etamiz. Bulus esa USD Coin proyekti edi. Hozirda narxi qanchani tashkil etayotganligini o'zini rasmiy sahifalar orqali ham kuzatib borishimiz mumkin. Keyingi navbatdagi FreeDash proyekti to'g'risida gaplashib o'tamiz. Bu proyektdan ham daromad ishlashimiz imkoniyatlari mavjud. Pastdagi bonus olish tugmasini tanlovchimiz bilan navbatdagi daromad ishlash imkoniyatlari ko'rsatib beriladi. Bu yerda ham captcha ko'rsatib berilmoqda. Lotga qayerda mavjud bo'ladigan bo'lsa, shularni barchasini tanlab o'tishimiz ko'rsatib o'tilmoqda. Tanlaganingizdan so'ngra pastdagi Gotova tugmasini tanlab o'tamiz. Ya'ni barcha ma'lumotlar tekshirilishi uchun captchani tekshirishi amalga oshirildi. Daromadlar taqdim etildi. Biz 155 dash satoshini ishlab oldik. Yuqorida o'zimiz kopiya qilib olgan promokoddan foydalanishimiz mumkin. Promokodni ko'rsatilgan katakchaga kiritamiz va yonidagi tugmani yana bir bor tanlab o'tib tekshirib ko'rishimiz mumkin. Vaqtlar yo'qoladi. Biz daromadlarni yana bir bor vaqtlarni cheklangan holatda ishlab olishimiz mumkin. Bu yerda kuzatib borishingiz mumkin. Hech qanday vaqt mavjud emas. Eng pastki tugmani tanlab o'tamiz va tasodifiy generator bizga daromadni taqdim etgan natijasini kuzatib borishingiz mumkin. Yuqori bo'lim desa daromad ishlayotgan ikkinchi bo'lim mavjud. Savollarga javob bergan holda daromad ishlashimiz mumkin. Juda ham ko'plab savollar berilgan. O'zini ichki valyutasi bo'yicha hisoblab ko'rsatib o'tilgan. Ishlaganingizdan so'ngra eng birinchi mana bu tugmani tanlab o'tishingiz bilan siz ishlagan tokenlarni siz ishlayotgan DESH valyutasiga aylantirib olishingiz mumkin. 500 tokenning narxi esa 1 dollarni tashkil etmoqda. Eng oxirgi daromad ishlaydigan bo'lim esa bu. Eng oxirgi tugmani tanlab o'tishimiz bilan 7 ga yaqin saytlar ko'rsatiladi. Har kuni yangilanadi. Shu saytlarga kirib captchadan o'tganingizdan so'ngra vaqt yo'qoladi. Yana bir bor bonus olish imkoniyatiga ega hisoblanasiz. Asosiy sahifa desa barcha ma'lumotlar va vaqtlar ko'rsatib beriladi. Qaysi raqamlar tushadigan bo'lsa, yonidagi daromadlarga ega bo'lasiz. Daromad chiqarishingiz uchun mana bu Rater tugmasi ko'rsatib berilgan. Asosiy sahifada ham bor va nastroyka bo'limi orqali ham shu bo'limni topib, daromad chiqarish to'g'risidagi ma'lumotlarni kuzatib borishingiz mumkin. Boshqa daromad ishlaydigan admin tomonidan taqdim etilgan saytlardagi chiqarish minimal summalari bir-biridan farq qiladi, chunki ularning narxlari ham bir-biridan farqiyati mavjud bo'lganligi uchun daromad chiqarish tugmasini tanlaganimizdan so'ngra chiqarmoqchi bo'lgan summaning minimal summasi yuqorida ko'rsatib berilmoqda. 0.01 DESH valyutasini ishlaganimizdan so'ngragina biz o'zimizni hisobimizga chiqarib olishimiz mumkin. Ko'rsatib o'tgan barcha valyutalarimizni o'zingizni payer cashlogingizga chiqarib olishingiz mumkin. Payer cashlogi qulay imkoniyatlarga ega, faqatgina minimal chiqarish summalariga e'tibor berishingizni tavsiya etib o'taman. Yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, barcha valyutaning narxini ko'rsatib o'tish to'g'risida ma'lumot bergan edik. Hozir esa Bitcoinning narxi 37759 dollarni tashkil etmoqda. Narxi o'zgarib turadi, ko'tarilish yoki tushish xavf-xatari mavjud. Ethereum valyutasini tanlaymiz. Ethereum valyutasi narxi esa 2556 dollarni tashkil etmoqda. Shuningdek, Litecoin valyutasi ham mavjud edi, 172 dollarni tashkil etib bormoqda. Boshqa valyutalarni ham shu bo'lim orqali kuzatib borishingiz mumkin. Hozir esa Turist Wallet hamyonidan foydalanib sizga barcha valyutalarni ko'rsatib o'tmoqdamiz. Turist Walletda daromad qabul qilish summasi 0 ga teng, ya'ni xohlagan daromadlarni o'tkazib olishingiz mumkin. DESH valyutasining narxi esa 188 dollarni tashkil etmoqda. USD Coin valyutasini ham ko'rsatib o'tganmiz. Yozamiz, agar mavjud bo'lsa, buni ham ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Bu yerda mavjud ekan, narxi hozirda ko'rsatib o'tilmagan. Boshqa bo'limlar orqali ham kuzatishimiz mumkin. Narxi hozir desa 1 dollarni tashkil etmoqda. USDT va Tether valyutalarining ham narxi deyarli dollar valyutasi bilan narxi deyarli bir xil yuradi, o'zgarmaydi.
boshqa kashluklar ham bor, daromad o'tkazib olishingiz uchun kanalimizda kashluk bo'limi ko'rsatib o'tilgan, ya'ni alohida playlist mavjud. Shu playlist orqali kashluklar ochish to'g'risidagi bir qancha videoroliklarimiz bor, shularda barcha ma'lumotlarini, imkoniyatlarini ko'rsatib o'tganmiz. Foydalanishingiz mumkin. O'zingiz ham tekinga kashluk ochib, daromad tushirib, daromadlarni o'zingizni boshqa hamyonlaringizga o'tkazib olishingiz mumkin. Barchangizga yuqori daromad tilab qolaman. Videorolik sizga yoqqan bo'lsa, videoni qo'llab-quvvatlab yuboramiz. O'zimizning fikrlarimizni esa kommentariyada yozib qoldiramiz.